San onangni qorni qanaqa edi? Maniki zo'r, sharoitlar zo'r edi. Necha kilo tug'ilding, jo'ra? Ey go'dakkina, isming nima? Man qayerdan bilaman kecha tug'ilgan bo'lsam? A sen Jasurni bolasimisan? Ya siz tupoymisiz amaki? Man kecha tug'ilgan bo'lsam, qayerdan bilaman kimni bolasiman? Kimni u? Kim u? Man ko'rmaganman dadamni. Dadangni radardan 34 ta shtrafi bor. Dadangga ayt to'lab qo'ysin. Jarimalar vaqtida to'lanishi kerak. Shu gaplarimni yetkazib qo'y. Ketdik. Ya bu qanaqa dada bo'ldi ekan, a? Tug'ilishim bilan menga problema olib kelyaptimi? Short baveraya. E, shuncha o'rgatsangiz nima keragi bor? E, man bir tug'ilmay ekan, e. Ye ye pushti kamarimdan bo'lgan bolam chiqdi mana. Dadaji, shuncha chaqaloqni oldida meni parod qildingiz. Oyi, qaysi mashinada ketamiz, ketdik. Ha o'g'lim, tug'ilishing bilan недовольный san? A, недовольный bo'laman-da, dada. 34 ta ham radarga tushasizmi? O'g'lim, sen bilmaydigan narsalar bor. Har tomoningda radar, Nexia uchlarda turadi, ro'parangdan kelib uradi. Bilmaysan desan. A, bitta radar detektor olsangiz bo'lmaydimi? Oyi, jam, gapimni bo'lmang. Mana, hozir mashhur bo'layotgan inspektor radar detektori. Lina 2 usiliteli bor. Radarlarni aniqlash bo'yicha eng so'nggi texnologiyalari bor. Endi shu panatka bilan sizga panatka o'rgatmasam kerak, dada. Неужели, ha? To'g'ri bola. Qanday yalardi buni? Menga qara Jasur bolasi. Dadangga ayt, soliqdan qarzi bor. Soliqlarni vaqtida to'lash kerak. E, boring amaki, o'zidan so'rang dadamni. Mandan nima so'raysiz? 3 kun bo'ldi dunyoga kelganimga shuncha problema olasini emas. Problema ruschami? Man ruschani ham o'rganib oldim уже. Voy, mazam bo'lmayapti. Voy! Nima bo'ldi senga? Metakka mazam bo'lmayapti, bansiga olib boring. Ha, bechora kelinim, ha. Shuni bansiga olib bor, ko'rsat dedim, ko'rsatmading. Tur endi o'rningdan. Yaxshiroq doktorga olib bor, ko'rsat. Bu ham birovning bolasi, tushundingmi? Atmaska qilyapti. Agar olib borsang o'lasan. Men ham kelin bo'lganman, o'lganim yo'q. Olib borasanmi, yo'qmi? Olib bor yaxshiroq doktor topib. Olib boraymi, olib bormaymi? E? Oyijon, doktorimiz aytdi, Yigit Yigit Yigit, yigit. ya o'shada o'sha yoqqa borib maza qilib cho'miling, nafas oling, barchaga foydali dedi. Voy, bunday yaxshi shunday dedimi? A, boringlar bo'lmasa, karbonat angidrid kislorodlardan to'yib mazza qilib nafas olinglar. Bachchaga yaxshi dedimi? Voy, muncha yaxshi. Ey. Agar men siz borsam, putingni jirtaman bola. Tavay. Bilet olganmisan? Boringlar. Ey, to'xta. Qayoqqa? Ayajon, keliningiz toksikozku. Shunga limon his ichgisi kelib qolibdi-da. Ha, limon his ichkilari kelib qolibdimi? Biz ham toksikoz bo'lganmiz, ariqlardan suv ichganmiz, o'lganimiz yo'q. Olib kelasizmi, Umid aka? Voy, kelinimning ichgisi keldimi? Ber, ber, ber. Beraymi, bermaymi yo ariqda ichsinmi? A, bu yerda baribir menga olib kelganing yo'q-ku. Meni mushukcham, meni baliqcham, menga sendan boshqa hech kim kerak emas. Tushundik. Sizga mushukcha kerak ekan, ona kerak emas. Aya, noto'g'ri tushunmang, aya. Voy aya. Siz jetlimisiz? Baliqchamish. Butun mahallada bizni oila gap so'z. Yasha qizim. Voy, yaxshimisiz? A, qizingiz Koreyada o'qiydi ekan, sovchilikka keluvdik. Qodir quloq, a bizni uyga o'sha sovchilar kelyapti. Sanki kelmayaptimi? Kelmaydi hamda. A, qizingiz o'zi qaysi institutda o'qiydi? Texnologiya fakultetiga joylashgan kollaboratsiya mexanizatsiyaga kiritilgan kitobning qizil mamlakatiga kirib ishlaysiz. Mana ko'rdingizmi? Ismi esingizda qolmaydi. Qizingiz bitta koreyscha gapirib bersin, maktabda dars berardi-da. Koreyscha gapir. Angru mehrimi? Tojikcha gapiryapsan, koreyscha gapir deyapman. Junsang, Jumon, Oshin. Tangim. Tangim. E, bizga qizingiz yoqmadi. Ketdik, aniga qaraylik. Voy, anta bitta qizim bor ekan. Nima yoqmaydi, aka? Ha, qanaqa gapiryapsan? Faqat Koreyada kino ko'rdingmi, nima balo? Hey! Qizim, siz qayerda o'qigansiz? Avvalambor so'zimni assalomdan boshladim. Assalomdan boshladimmish. Yer siramay o'l. Men Toshkent Perfect universitetida o'qiyman. Man sizni kelin qilaman. Xolajon, man ham so'z boshimni avlodimdan boshladim. Nimada? Assalomdan. Aa. Voy, menga yoqmadingiz. Ha, qo'shni 4-0. Suxoy. Boshlandimi? Boshlandi. Yomonam yonyapti. Choy qaynadim bolam. Yo'q-da, ular pastga qilyapti dada. Ada Qodir quloqni qizi zo'r o'qishga kiribdi-da. Eslatma shuni. Orqa zo'r yonyapti dada, choy qaynayapti. Doktor, iltimos xotinim tug'dirib bering. Какой срок? Срок i o'tmagan, ey. Какой район? Откуда вы? Nima deyapti? Qayerdan bilaman? A mikrorayon. Какой микрорайон? Почему по-русски объяснить не можешь? O'zbekcha gapiring, iltimos, tushunmayapmiz. Почему по-русски не можете объяснить, а? Идем, а? Bo'pti, xotin yaxshi tug'ib ol. O'l rus tilini bilmay sharmanda. Shu bolam tug'ilsin, rus bog'chaga beraman. Rus tili bilan ingliz tilini chotga o'rganadi. Nevaram qani? Toza odam sog'inib ketdi. Juda shirin bola bo'lgan. Bog'chada edi, hozir kelib qoladi. Yana keldi. О, какие люди в Голливуде, бабуль! А, как дела, бабуль? Как настроение, как давление? Все хорошо? Лападай. А, это шутка, бабуль. Воу, what's up? Это кто, красавица? What is your name? So'kmayaptimi buningiz? Where from? Nima deyapti buni? Buni rus bog'chaga berganman. Til o'rganyapti, onajon. Oh my God! Вообще не знаешь по-русски английский, а? O'g'lim, kechagi she'ringni ayt, стихотворение вчерашний. Go, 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 shawty. Eshabette, vilangdoni, eshabet. Avila vila gila Ey o'chiray sharmanda. Shunga o'zimizni o'zbek tilini o'rgatsalaring bo'lmasmidi? Bo'pti. Katta yigit bo'lsin, amin. Что говорит он? Baby, bu mani onam, my mother. А это ваша мам. Rahmat aytgin, спасибо скажи. А тогда thank you твою мать. O'ldi sharmanda. Tirziqalab.